Keçeler kipriklerimde terk hap eyler hayal. Uz hayatımdan uzumge sarhisap eyler hayal. Kısa aytur mazidin gah, ertadan afsane gah, gah saval eyler kungulge, gah cevap eyler hayal. Kukta süzgen aynı kuzge, bir küçük fanus itip, pırpırap yonguvchi shamni mohtob aylar hayol. Maytula jon ichra to'fon mavjini paydo qilur. Tong shafaq alvonini gulgun sharob aylar hayol. Ming asrlar qori holin qilg'ayu bir soniya lahzaning mazmunini ming bir kitob aylar hayol. Neki zabt etmish shuur bois hayol o'lsa ne tong dilga parvoz ayla deb mangu xitob aylar hayol. Bu shtob asrim hayolga ettimi tezlikni baxsh bilmadim asrimni olg'a yosh tobaylar hayol. Bor ekan inson qo'lida orzu yoqqan charoq, bu charoqni o'yla bir kun oftob aylar hayol. Men hayolni sherga soldim. O'yparast bo'lma balek, besamar bo'lsa sani bir kun xarob aylar hayol. Bo'lgin erkin doimo ezgu hayolga oshno. Pok esa niyat sani oliy janob aylar hayol. Cho'qqidan bir kichik tosh yumalasa tog'ni qulatguday suron qiladi. Ko'zingdan bir kichik yosh yumalasa tog'da yuragimni vayron qiladi. Agar ko'ksim uzra qulasa birdan tutmoqqa qodirman tog'lar toshini. Hayhot ko'tarolmam kipriklaringdan uzilgan bir qatra qayg'u yoshing. Sizlarga katta muvaffaqiyat tilayman. Men o'ylaymanki, adabiyot ham mana shu sizlarni kasbingizga o'xshagan bir tikuvchilik. Bunda ham yozuvchidan, shoirdan juda noziklik, juda katta chevarlik talab qilinadigan ish. Biz juda ko'pchilik bo'lib, masalan, meni yoshimdagi va mendan yosh bo'lgan shoirlardan tortib, eng ulug' oqsoqollarimizgacha biz o'zbek adabiyoti deb atalgan juda katta bir shoh so'zonani bitayotgan, tikayotgan, kamolga yetkazayotgan odamlarimiz. Men ana shu qatorda kattalarga ergashib, do'stlarim qatorida va kichik do'stlarim bilan mana shu ishda bir qatnashayotgan bir odam sifatida baxtiyorman. Men juda nozik, juda san'atkorona mehnatingizda katta muvaffaqiyatlar tilayman. Doim salomat bo'linglar. Men sizlar bilan uchrashishga doim tayyorman. Endi bir narsani kelishib olamiz. Mana shoirni she'rlarini eshitdilaring. Endi hali savol-javob degan ham bir gap bo'lsa kerak. Shuning uchun hozir savollar bo'lsa, nima deysizlar? Shunday qilamizmi? Hozir kimda savol bor, marhamat qilib bering hozir. Nasiba Qo'shqorova. Chevarlar bilan kelishdikda vaqtni unumli foydalanish uchun ham savolimizga juda ham orziqib kutibmiz deysan javob olishi. Shuning uchun tezroq olish uchun hammalarning savoliga yig'ib oldim. Beringlar yuragingizga, hammasi yetib beradi savol. Endi o'ylaymizku, shu bergan hamma bir dasta qo'limda savol turibdi. Hammalarningki berganman, qo'rqmanglar, qaramanglar. Javob olasiz. Savollar ko'pagan, lekin haqiqatan anchagina savollar bor. Erkin aka, siz yoshligingizdan shoir bo'lishni orzu qilganmisiz? Shu orzuingizga qanday erishdingiz? Albatta, yoshligidan orzu qilganman men ham. Juda ko'plaringiz kabi, birinchi she'rlarimni maktabning devoriga yozlarda chiqarganman va o'sha devoriga yozani oldidan doim o'tib, yaqqa o'tib ham qarab, uzoqdan ham tomosha qilib, shunaqa qilib yurganman. Keyingi oydagisi chiqqanda o'sha gazdan olib qo'yishganidan juda xafa bo'lib ham yurganman. Truusa bo'lmas bo'ladi. Endi o'sha hali aytmoqchi, mana 18 yoshda hamma shoir bo'ladi, shoir bo'lishni orzu qiladi. Lekin bu endi mehnat bilan, qunt bilan, o'rganish bilan bo'ladigan narsa. Endi men aytmoqchi bo'lganim, xalqi o'zi sababchi bo'lgan she'r. Bunga bitta to'rtlik bilan javob bera qoling. El ustozim, men esam tolib, so'z durlarim termoqdir ishim. Odamlarning o'zidan olib odamlarga bermoqdir ish. Erkin aka, kamtarlik haqidagi she'ringizni biror zarurat yoki biror dard sezganingizdanmi yoki shunchaki kitobxonlarga yetkazish uchun yozganmisiz? Albatta, shu xalqimizning eng yaxshi xislatlaridan, fazilatlaridan biri kamtarlik. Kamtarlik degan tushunchasi juda keng tushunchani o'zining ichiga oladi. Bu mehnatkashlik degan so'z. Bu kamtarlik o'zini, masalan, kamchiliklarini bila olish, o'ziga tashqaridan qaray olish ham, o'zining imkoniyatlarini va kuchiga to'g'ri baho bera olishni ham ko'zlatdi. Bu kamtarlik haqidagi she'rim meni ilk she'rlarimdan bittasi.
Ana şu kamtarlik haqida ko'p o'ylab yurardim-u, shu tasodifan choynak, masalan, o'sha o'zini turishi bilan, semizligi bilan, burnini ko'tarib turishi bilan menga doim shu bir amaldor kekkaygan odamni eslatadi. Qarang, o'sha kekkayib, o'ydi, o'sha bir joyda turarlar u kishi. Endi piyola xizmat qilib yuradi. U qo'ldan qo'lga o'tadi, unga boradi, bunga boradi-da xizmat qilib yuradi. U kichkinagina. Bu piyola menga kamtarin odammi eslatadi. Keyin men o'ylab qaradim, endi bu ku xizmat qilib yuradi. Demak, bu kekkaygan. Oqibat baribir ana shu piyolani oldi, engaydi-da, boshini egadi. Piyolani oldi. Baribir qancha mag'rur turganim bilan baribir egiladi. Piyolachi, piyola kamtarim bo'lgani uchun odamlar uni peshanasidan o'padi. O'sha obraz mana ko'zimni oldi, kamtar insonga nisbat berib mana shu she'rni yozganman. Erkin aka, hozirgi paytda she'riy qahramonlaringizni qanday fazilatga ega bo'lishini istaysiz? Men hozirgi she'rlarimni qahramonlari haqiqiy, mana sizga o'xshagan odamlar bo'lishini orzu qilaman. Erkin aka, sizga she'r yozishga qiziqishni qaysi shoir uyg'otgan? Yaxshi shoir bo'la olishingizga ko'zingiz yetgandan keyin shoir bo'lishga ahd qilganmisiz? Meni shoir bo'lishimga istak uyg'otgan juda ko'p sabab bo'lgan. Shulardan albatta ustozlarim. Meni tirik ustozlarim ham va kitoblari ular. Men juda ham yoshligimdan Hamid Olimjon she'riyatiga qiziqqanman. Birinchi she'rlarimni Hamid Olimjonning she'rlariga juda ham o'xshatib, ergashib yozganman. Buni o'zingizlar sezsanglar ham kerak. İlk she'rlarimda uni juda katta ta'sir bo'lgan Hamid Olimjon. Yaxshi shoir bo'la olishingizga ko'zingiz yetgandan keyin shoir bo'lishga ahd qilganmisiz degan savolga men shunday javob berardimki, bu shoir bo'lish kishini o'zini istagidagi narsa emas. Men shoir bo'laman deb shoir bo'lish qiyin. Lekin shoir bo'lmayman deb tashab ketib ham bo'lmaydi. Agar shu ko'nida shuni dardi bo'lsa, shoirlik ham ozgina dardga o'xshagan narsa. Yopishgandan keyin buni ketish qiyin bo'ladi. Dard bedavo. Ana shuning uchun endi mana shunday, mana sizlar bilan mana hozir uchrashib, ko'nglimda qancha bir hallardagi quvonch bilan ketyapman. Mana shu siz bilan uchrashuv menda qancha vaqtgacha ko'nglimni to'lqinlantirib turadi. Men qanaqa qilib shu agar she'r bo'lib yuragimga qo'yilib kelsa, men qanaqa qilib yozmayman. Va yozib bo'lganimdan keyin qanaqa qilib men uni odamlarga o'qib bermayman. Albatta odam o'qib bergisi keladi. Shunaqa qilib o'zi bilmay odam shoir bo'lib qolar ekan. Ismonova Dilorom so'rayaptilarki, Erkin aka, sizni doimo sevib va qo'ldan qo'ymay o'qiydigan kitobingiz bormi? Men Navoiyni qo'ldan qo'ymayman. O'sha esimni tanigandan beri mana qayta-qayta shuni devonlarini o'qiyman. Men o'zim sevgan eng yaxshi shoirlarni, Uyg'un she'rlarini, Hamid Olimjon, men G'afur G'ulomni hech qo'limdan qo'ymayman. Stolim ustida turadi. Doim. Men Pushkinni doim o'qiyman, Lermontovni o'qiyman. Men hozirgi zamon shoirlarini juda ko'p o'qiyman. Shu meni javonimda to'g'ri shu oldimda turadigan kitoblar juda ham ko'p. Bir qancha proza asarlari bor, ularni qayta-qayta o'qiyman. Hozirgi zamon shoirlarini o'qiyman. Bu siz shoir bo'lish qiyin. Navoiy zamonida agar shoir 50 ming baytni yod bilmasa, u shoir deb hisoblanmas ekan. 50 ming baytni shoir yod bilish kerak. Bizning zamonamizda agarda 5 ming baytni yod bilishsa ham, u bir katta devon degan so'z bo'ladi. 5 ming bayt. 50 ming bayt. Bu Navoiyni butun she'riyati 50 ming bayt. Masalan, Xazoinul Maoni she'rlar devoni 50 ming bayt. Ana shunday talab qo'yilgan ekan. Demak, shoir bo'lish bu chinakam narsa emas. Uni doim yonida sevikli shoirlar bo'lish kerak. Navbatdagi savol, she'rlaringizni xalq sevib o'qishining sababi nimada? Birinchi bo'lib qaysi she'ringizni yozgansiz? Qanday ataladi? Meni birinchi o'zim eslagan she'rim mana shu Muhabbat kitobiga kirdim. O'sha lagerda tong otdi deb ataladigan she'r edi. O'sha dastlabki she'rim ekan birinchi, undan keyingi esimda bor she'r haligi manzara degan she'r. Mana qora qushlar qo'narlar majnuntolning shoxiga, boshim suvga egarlar, boqmay uning oxiga, rahmi kelib bulutning yig'lab to'kar yoshini, qushlar qochar, majnuntol ko'taradi boshini. Birinchi she'rlarim shunaqa. O'shalar devoriga esadan chiqib, men bu yoqqa o'tganimda ham qarab, bu yoqqa o'tganimda ham qarab yurgan she'r. İlk she'rlarimdan bittasi ukamning jangi deb ataladi. Shuni o'qib beray-a. Ukam minib saman otini qilich ushlab chiqibdi jangga. 5 ta dushman samolyotini yiqitdim deb maqtandi menga. Avvaliga kuldim rosa ham. Hazildir deb ukam so'zlari. So'ng hovliga chiqib qarasam, yerda yotar 5 o'lik ariq. Gulchehralar she'rini yozishingizga sabab nimada deb Tursunova Yoqubxon so'rabdilar. Gulchehralar degan she'rimni yozishimga bu 10 yil, 12 yil bo'ldi she'r yozganimda. Bu paytda Gulchehralar endi haligi mana o'zimiz qatori biz hammamiz billa adabiyotga oldimga keyin kirib kelganmiz. Endi yaxshi she'rlarini yozib
ko'rinyapti. Hozirgi kunda mana Gulchehra shoirlar elimizni seviklik, taniqlik katta shoirlari bo'lib qolishdi. Men ana shu she'rni yozganimdan, ana shu Gulchehralarning ajoyib shoirlar bo'lib yetishiga, masalan, ishonganimni va oqibat ana shuni o'zim ko'rganimdan baxtliman. Men shuni Gulchehra shoirlariga bag'ishlayman. Yozuvchilar doimo xalq bilan birga bo'lishadi. Bular xalqning g'ami, tashvishi, xursandchiliklari bilan yashashadi. Yoshlarning baxtli va sevgisi doimo ularni qiziqtiradi. Mana shulardan qaysi birlari sizni qiziqtiradi? Qaysi birlari ustida ko'proq o'ylaysiz va yozasiz? Bu savol ko'proq yozuvchilarga beriladigan savollar. Ular haliga yoshlarning hayoti haqida, masalan, tashvishlari, boshqalar to'g'risida bu ko'proq prozaik mavzu. Men o'ylaymanki, mana shu savollarga O'lmas Umarbek bu yana bir kelganda, u kishi juda ko'p haliga sizlarning taqdiringiz, Shuringalida aka yoshlarni temasi shuni nima qilarlar. Albatta, shoir ham mana shu yoshlarning hayoti, baxti haqida, ularning tashvishlari haqida yozadi. Lekin shoir o'zi orqali yozadi, shuni qalbi orqali yozadi. Ularni kechirgan voqealari voqealar orqali emas, balki o'zini qalbi orqali yozadi. Bir yozuvchi Alberto Moravia shu bir gapni aytgan ediki, roman bilan she'r nima bilan farqlanadi? Student savol berdi. Bu kishi shunday javob beribdiki, nima bilan farqlanadi? Roman uzun bo'ladi, she'r qisqa bo'ladi. Birinchidan. Ikkinchidan, roman boshqa odamlar haqida yoziladi, shoir o'zi haqida yozadi. Shunga o'xshab, mana she'r ham o'sha baxtlik va bebaxtlar haqida, hammasi haqida yoziladi, lekin buni shoir o'zining tuyg'ulari orqali bayon qiladi. Men endi shunga qisqacha shunday javob berdim. Erkin aka, kelgusi rejalaringiz qanday? Shular to'g'risida so'zlab bersangiz. Eng savollarni men eng qo'rqadiganim shu. Men ikkita savoldan qo'rqaman. Shu bo'ydonmisiz, uylanganmisiz degan savoldan qo'rqaman. Keyin mana shu savoldan qo'rqaman. Bu savolga ham javob berish qiyin. Bunga ham, unga javob berish qiyinligi shundaki, odamlarning ko'yini to'g'risini aytib, men uylanganman desa, odamlarning mehri qaytib qoladi deb qo'rqadi odam. Rejalarga kelganda, rejalarga javob berishdan odam qo'rqadiki, aytib qo'ysam, xo'p, yozyapman desam, povest yozyapman desam, roman yozyapman desam, poema yozyapman, hammasi yuragida bor, hamma narsa, drama yozyapman desam, yozolmay qolsam nima bo'ladi? Hali qog'ozga tushmasdan ilgari, hali bir ko'rgidan o'tmasdan, o'zingni, odamni ko'zini ko'rgidan o'tmasdan ilgari bir narsani qilyapman deb aytish juda qiyin. Undan ko'ra yaxshisi shunday kelishaylik. Mana gazetalar o'qiysizlar. Sizlar kitob sevarsizlar. Mana shu jamiyatda a'zolarsiz. Sizlar kitobni o'qib borasizlar. Kelinglar, shu men shu savolga javob bermaydi, shuni men ko'nglimdagi narsalarni matbuot orqali sizlarga yetkazishga harakat qiling. Men hozir aytib qo'yib bajarolmaganimdan ko'ra, meni bajarib sizlarga yozib berganim ma'quldir. Sizning ko'pgina she'rlaringizda sevgi ifodalanadi. Nima uchun? Ana bu ham juda qiyin savol edi. O'rtoq shunaqa nima beribdiki, siz sevgi haqida ko'p yozgansiz. Mana bir she'ringizda Arman qiziga bag'ishlab Azgan urush deb yozasiz. Boshqa bir she'ringizda Ozarbayjon qizi deb yozasiz. Boshqa bir qizingizda, masalan, O'zbek qiziga deb atagan she'rlaringiz bor. Shu shunaqa shoirlarning muhabbati ko'p bo'ladimi? Shu yo'l-yo'lakay hammaga muhabbat izhor qilib ketaveradimi o'zi? Shunaqa bo'ladimi deb degan savollar bo'ladi. Endi bunga javobki, shoir shunaqaki, u sizlar bo'lib, sizlarning nomingizdan gapirdi. Sizlarning ko'nglingizdagi gaplarni gapirish asosiy. O'sha men arman qiziga muhabbat bildirganimda, masalan, Armanistonga borgan bir o'zbek yigitining qalbini yozsam, yoki boshqa bir halidaka chevar qizga bag'ishlab, mana bugun agarda borib, birorta chevar qizga bag'ishlab she'r yozadigan bo'lsam, balkim shu o'zingizni ichingizda ishlab yurib, sizlarga o'zini so'zini aytalmasdan yurganini bir so'zini yozarman balkim. O'shaning uchun bu shoirlik, bu tarjimonlik. Yozuvchilik bu qalblarning tarjimonligi. Sizlarning yuragingizdagi gaplarni sizlarning o'zingizga, sizlarning dugonangizga, sizlarning do'stlaringizga yetkazish. O'shaning uchun meni haliga sevgi haqidagi she'rlarim ham men do'stlarimni, juda ko'p qizlarni va yigitlarni yuragini tarjima qilish maqsadida. Xo'sh, yana bir savol, Erkin aka, siz kamtarlik haqida she'rni yozgansiz. Sizga yana insondagi qaysi fazilatlar yoqadi? Inson o'zining qaysi tomonlari bilan ulug'? Insonda yaxshi fazilatlar juda ham ko'p. Men insonlardagi eng yaxshi fazilatni birinchi navbatda samimiylikni tushunaman. Samimiylik bu ko'ngilni pokligi, ko'ngilni ochiqligi. Insonning dilida nimaiki narsa bo'lsa, tilida ham shu narsa bo'lsa, insondagi eng ulug' fazilatni shunda deb tushunaman. Majlisda boshqa gapni gapirib, bu yoqqa chiqqandan keyin boshqa ish qiladigan, yoki do'stiga oldida bir narsa deb, dugonasiga hozir bir narsa deb, orqasidan boshqa gapni gapiradigan. Bu toifa odamlar hech halidaki yaxshi fazilatli emas. Insondagi eng yaxshi fazilat bu samimiylik. Dil bilan tilni birlik. Boshqa hamma juda ko'p fazilatlar ana shu poklik, ko'ngilni pokligi,
tilni pokligidan kelib chiqadigan fazilat. Xo'sh, Erkin aka, iste'dod va talant inson bilan birga tug'iladimi yoki hayot davomida rivojlanib boradimi? Televideniyada ham shunga o'xshagan savol berishgan. Talant bu tabiat hodisasimi yoki jamiyat? Har ikkalasini hodisasi. Tabiat hodisasi, ya'ni iste'dod, talant inson bilan birga tug'iladimi degan savolga shunday deb javob berish kerak. Insonda qobiliyat, mana shu ma'lum bir narsaga moyillik tug'ma bo'ladi. Aytaylik, birov juda kuchli polvon bo'lib tug'iladi. Bir insonda masalan matematik hisoblash qobiliyati juda zo'r bo'ladi. Bir insonda she'riyatga, bir insonda san'atga. Masalan, raqqosalar. Bular agarda o'zida ana shu belgilar bo'lmasa, har qancha havas bilan, har qancha tarbiya bilan buni qilib bo'lmaydi. Shoirlik ham xuddi shunga o'xshagan. Agar uni o'zida tug'ma bir belgi, o'sha iqtidor, o'sha talant bo'lmasa, uni tarbiyalagan bilan bo'lmaydi. Lekin ikkinchi tomoni bor. Ikkinchi tomoni shuki, ayniqsa shoir yozuvchi bo'lish uchun juda ko'p xislatlar kerak. Birinchi navbatda u ana shu zaminda o'sish kerak. Shoirni qadrlaydigan, o'shani qadriga yetadigan bir jamiyatda bo'lish kerak. Bo'lmasa, masalan, she'riyatni qadri bo'lmagan zamonda qancha shoirlar o'tib ketgan olamdan, shoir bo'lmasa yuzaga chiqmasdi. Xo'sh, yana bir narsaki, shoirning o'zida shoirlik talanti bilan birga mehnatkashlik, o'qish, qunt juda ko'p shunga o'xshagan fazilatlar bo'lish kerak. Maqsumaxon Mirzayeva, she'riy to'plamlaringiz orasida o'rin olgan yoshlik she'ringiz ko'pgina yoshlarda alohida taassurot qoldirgan. Men mana shu she'ringizni hamma satriga tushundim, lekin she'ringizni mana bu misrasiga tushunmadim. Yoshlik dildan shavq ketgani yo'q, yurak seni tark etgani yo'q, demak qadringa yetgani yo'q. Mana shu misrani tushuntirib bersangiz. Yurak seni tark etgani yo'q, demak seni qadringa yetgani yo'q. Do'stlar, mana xalqimizda bir gap borki, oldingdan oqqan suvni qadr. Biz hozir yosh ekanmiz, yoshlikni qadriga yetavermaymiz. Yoshlik o'tgandan keyin, yoshlikni yo'qotgandan keyin, ortda qolgandan keyin ko'p narsaga biz do'stlarimizni ham, yo'qotgan narsalarimizni hammasini yo'qotgandan keyin qadriga yetamiz. Shuning uchun men aytgan edimki, o'sha she'rda men hali yosh ekanman, men hali seni maqtab, seninga loyiq baho bera olmayman. Chunki men o'zim yoshman. Birinchi navbatda hali qalamim yosh, ijodim yosh. Men senga seni loyiq ta'riflay olmayman. Ikkinchidan men o'zim yosh bo'lganim uchun seni yoshlikni qadriga yeta olmayman, chunki men hali seni o'zi chuqur bilganim yo'q. Men biroz sendan uzoqlashganimdan keyin qadringa yetaman degan ma'noni. Savollarga javob zerikarli bo'lmayaptimi o'rtoqlar? Erkin aka, she'rlaringizni qo'lyozma holida kim birinchi bo'lib o'qishga muvaffaq bo'ladi? Qo'lyozma holida bu haligi bu nozik savol bo'ladi. Bu hali siz bo'ydonmisiz, uylanganmisiz degan savollarning ikkinchi turi bu. Albatta, odamni uydagi yori, umr yo'ldoshi birinchi bo'lib she'rni o'qiydi. Negaki, birga yashagan odam she'rni yozib bo'lgandan keyin, bitirgandan keyin kim birinchi yonida bo'lsa, o'sha o'qiydi. Meni juda ko'p she'rlarimni birinchi bo'lib eshitgan meni do'stlarim bo'lgan. Bizi uyimiz doim do'stlarga ochiq. Men Nazir akamning uylarini shunday tasavvur qilaman. U kishining ham eshigi doim ochiq. Men qachon borib qolsam, uylarida odamlar o'tirishgan bo'ladi. Biri kelib, biri ketib, shularni orasida ish qilib, shunaqa qilib o'tiradi. Ustozimiz G'afur aka xuddi shunaqa edilar. U kishi shu do'stlari yig'ilishib, shogirdlari yig'ilishib kelishaverardi, u kishi yozib o'tiraverardi. Mana shu Misrga kelib qoldik, shunga bir mana bu qofiya qanaqa ular ekan deb ham so'rab qo'yardi. Hammamiz ham Erkinjonni suhbatiga chan qo'ygan biz. Chunki ko'zlaringiz javdirab, Erkinjondan ko'zlaringizni uzmasdan har bir so'zini masalan hayajon bilan eshitdilaringiz. Umuman uchrashuvimiz juda zavqli, shavqli o'tdi. Endi nima deysizlar, davom ettiramizmi? Hamma shoir ham o'zini she'rini yoddan o'qiy bilmaydi. Endi bu yerda bir sir borga o'xshab qoldi. Bu sir nima desangiz, Erkinjon hamma she'rini o'zi yod o'qiydi. Uni yoddan o'qishini ma'nosi shundan bo'lsa kerakki, har bir she'riy satri quyma, quyilgan. Yuragida, qalbida, miyasida ishlanib, quyilib, qolipga tushgandan keyin boshqasiga o'tgan. Shuning uchun uni masalan miyasida hamma she'ri qanday tug'ilgan bo'lsa, haligi yosh go'dayday balog'atga yetib kuchga kirgan bo'lsa, xuddi o'sha holicha qolgan u, endi buni she'rini ta'siri she'rxonlarga ham shunday o'tgan. Buni masalan bir misoli hozir chiqib yoddan she'r o'qib bergan qizlarimizni masalan misolda ko'rsak bo'ladi. Demak, she'riyat
haqiqiy kishi qalbiga yetib boradigan bo'lsa, qalbini zarbaga ketirayotgan bo'lsa, u har qachon yod bo'lar ekan o'quvchiga. Yod bo'lmasdan qolmas ekan. Biz haligi yoshlarimizning taqdiri to'g'risida o'ylaganimizda, mana nodiray davronlar o'tgan bilasizlar, jamilalar o'tdi, yig'lab o'tdi, zorlanib o'tdi, xorlanib o'tdi. Mana ular ko'rilmagan kundi, ular yetalmagan o'sha armon orzularni mana sizlar ko'rib turibsizlar. Sizlarni biz ko'rib turib, yana sizlarda yosharsam degan bir havas tug'iladi, lekin ilojim yo'q. Endi mana mukarrama xon qizimiz Yusmatova, marhamat qiling. Men bugungi uchrashuvda ishtirok etar ekanman. Bundan behad xursandman. Erkin aka, sizning she'rlaringizni o'qib zavqlanaman. Sizning tong nafasi, yurak va aql, nido, hozirgi yoshlar va muhabbat to'plamlaringizda insonlarga xos olijanob fazilatlarni chaqiruvchi g'oyalar bor deb o'ylayman. Erkin aka, mana shu qo'limdagi kitob muhabbat haqidagi kitobda ko'pgina she'rlarni o'qidik. Sura menda juda ham katta taassurot qoldirdi. Sizga bundan keyingi rejalaringizda, shaxsiy hayotingizda bitmas tuganmas boylik, qas salomatlik, uzoq umr tilaymiz. Butun seximiz nomidan sizga tashakkur etamiz. Navbatda Mavludaxon Tursunova so'z so'raydilar. Marhamat qizim. Men ham shu yerdagi ko'pgina dugonalarning qatori shu uchrashuvda qatnashayotganimdan behad xursandman. Men Erkin Vohidovning ko'pgina she'riy to'plamlarini o'qiganman. Bu she'riy to'plamlardagi ko'p she'rlar menda juda katta taassurot qoldirdi. She'rlarning ichida menga eng yoqqani, jonli qilib yozilgani Ko'zing she'ridir. Bu she'rni o'qir ekanman, shoir bu she'rni shunchalik jonli, jozibali qilib yozganliklarini, chiroyli yozilganligini ko'raman. Shoir bu she'rda ko'zni husnda tengsiz go'zal qilib ko'rsatadilar. Albatta, ko'z hamma uchun kerakdir. Ko'z bo'lmasa odam yorug' dunyoni ko'ra olmaydi. Ko'z go'zal bo'lishi bilan bir qatorda sehrlidir ham. Ko'zni go'zal bo'lganligi uchun shoir ko'zni hamma narsadan ustun qo'yadilar. Ko'zni shohi sultonlar o'rnida tasavvur qiladilar. Menga hammadan ham ko'zni yulduzlarga, ularning uchqunlariga o'xshatishlari juda ham yoqadi. Men shu she'rni o'qib ta'sirlanib ketganimdan shu she'rni hozir yodlab bermoqchiman. Hajirdin tor bu ko'ngilga, shu laf shomdir ko'zing. Yo'magar ko'nglim yo'qolgan tor shabistondir ko'zing. Ham qorong'u kechadir ul, ham yorug' kunduz menga. Ko'zlarimda kecha kunduz chun namoyondir ko'zing. Husnaxli ichra tengsiz, sen ku xoqonsan o'zing. Sehr mulki ichra tanho, shohi sultondir ko'zing. Turfa bu jodularinga termulib lol men bugun. Ko'zlarim hayronligiga nega hayrondir ko'zing. Hislarimning yelkanida bir adashgan yo'lchiman. Sevgi bo'ronin yuborgan cheksiz ummondir ko'zing. Ko'zlaring yulduzmi yo'q? Yulduz erur har uchquni. Qorachuq kuygan quyoshu moviy osmondir ko'zing. Yor ko'zin ummon deb aytding. Unga suv to'kmoq nechun? Bas ani ko'rganda erkin negadir yondir ko'zing. Endi navbatda Naziraxon Ağzam va qizimiz kardamlar. Assalomu alaykum, hurmatli xalqimizning sevimli yozuvchilari Nazirota, Erkin aka va aziz mehmonlar. Assalomu alaykum, davramizning chevar qizlari, chevar ayollari. Mana bugun biz mana shu yerga yig'ilishimiz sababchisi bo'lmuş Erkin aka bilan yuzma-yuz ko'rishib turar ekanmiz. Bundan biz g'oyat xursandmiz. Mana shu yerda o'tirgan barcha kitobxonlar qatori men ham Erkin akaning juda ko'p she'rlarini o'qiganman. Erkin akaning O'zbegim, Do'stlarga maktub, Inson nomli qasidalari menga juda ham katta ta'sir ko'rsatdi. Ana shu she'rlardan men hozir Inson nomli qasidasi to'g'risida ozgina to'xtalib o'tmoqchiman. Sobitu sayyorada inson o'zing, inson o'zing, mulki olam ichra bir haqqon o'zing. Sulton o'zing, sobit o'z mavosida, sayyor fazo dunyosida, koinot sahrosida, karvon o'zing, sarbon o'zing, shams til taftingdadir, sayyoralar kaftingdadir, keng jahon zabtingdadir, karvon o'zing, sarbon o'zing. Bu yorug' dunyo nadir,
koshonadur, vayronadur, senga mehmonxonadur, mehmon o'zing, mezbon o'zing. Erkin akaning inson nomli qasidalari ana shunday go'zal misralar bilan boshlanadi. Erkin aka bu she'rlarda yaxshi odamlarni ham, yomon odamlarni ham ta'riflab turib, o'zlari ana shu yaxshi odamlar qatorida ekanliklarini ko'rsatganlar. Qilding-u oyda xirom, ham yerda qon to'kding harom. Ushbu holingdan mudom xandon o'zing, giryon o'zing. Minding ilm narvoniga, chiqding funun osmoniga, bu jahon ayvoniga arkon o'zing, vayron o'zing. Erkin aka, insonga go'zal fazilatlar ham xos, lekin kamchiliklar ham xos dedilar. Onayi zoring zamin, tanho yo'qu boring zamin, qasti bemoring zamin, o'g'lon o'zing, darmon o'zing, marsga to'p otquvchi sen, zuhroni uyg'otuvchi sen, uyquda yotquvchi sen, uyg'on o'zing, uyg'on o'zing. Haqiqiy insonning vazifasi o'zidagi olijanob xislatlarni ko'paytirib, o'zidagi ba'zi bir kamchiliklarni yo'qotishga harakat qilish kerak dedilar. So'zga ham poyon bo'lur, yozsam yana devon bo'lur, rustami doston bo'lur, doston o'zing, devon o'zing. Bo'lmasin sufhing qaro, bor bo'l mudom borliq aro, o'zni etkil doimo inson o'zing, inson o'zing. Ey sen erkin, sen bugun yozding dilingdan bir tugun, sen ilmu ne dahridun biron o'zing, nodon o'zing. O'qigandan uqqan a'lo degan gap bor. Hozir Naziraxon shoirni bir g'azalidan shuncha ma'no topibdimi? Shoir baxtli, kitobxon ham baxtli. She'rni mana tanlab, she'rni mag'zini choqib, undan ham o'zi uchun, ham o'rtoqlari uchun, jamoat uchun kerakli ma'noni olib, ibrat o'rnida uni ishlata bilish bu bizning kitobxonlarimizning juda katta oliy janob fazilatlaridan biri ekanligini men hozir Naziraxonni mana shu hozirgi chiqishdan anglab oldim. Bitta she'r agar o'sha aytilayotgan gaplar topib aytilsa, odamlarni qanchalik tarbiya qilishga qodir ekanligiga hozir men iymon keltirdim. Rahmat. Mana endi o'zini masalan she'rxonlari kitobxonlarini fikrini ham eshitib oldilar. Navbat o'zlariga keldi. Hurmatli chevarlar, hurmatli kitob sevarlar, xo'sh, davrangizga taklif qilganingiz uchun juda katta rahmat. Nazirota, Saodat Nurmonovnalarga katta rahmat. Ular haqiqatan bir olijanob bir ishni qilishyapti. Meni baxtiyorligimmi sizlar hozir tasavvur qilsanglar kerak. Men azboroyi xursand bo'lganimdan hozir so'zim topolmayapman. Ustozimiz G'afur G'ulom bir she'rlarida shunday deganlari men o'zi hayron bo'lgandim. Bu shoir odam, ulug' shoir nahotki masalan o'quvchilarini ko'rib dovdirab qolsa, u kishi shunday deganlar. Majlisda muborak yuzingiz ko'rib shoirning dovdirab qolishi mumkin. Men o'zimni shoir bo'lganimga ajablanmayman. Sizdek qizlar dunyoda bo'lib turib, butun yigitlarni shoir bo'lmaganiga ajablanaman. Rahmat singillarim Nasibaxon, Zuhraxon, Shoyistaxon, Mukarramaxon, Mavludaxon, Naziraxon. Hammalarga qayta-qayta rahmat. Otashin gul uzdi mol, bu shohi gullar shohi. Gul sochiq yo'llarda bo'lsin, gul yuzim hamrohi gul. Shohi gul ermas bu o'tliq yuzlaring hijronida, intizor bog' ko'ksidan chiqqan fig'on u ohi gul. Ishq elining qatra-qatra qonidan ungan chechak, sevgining oshiq ko'ngillarga olovlik chohi gul. Bilgali ko'nglingni kirsam bog'ing ichra har zamon, shohi gulga yolvorurman sirlaring ogohi gul. Bu jahon gulzorida har bir chechakning o'rni bor, xoh tikandir, xoh pechakdir, xoh yaproq, xoh gul. Gul emas erkin qo'lingga tutdi o'tdek qalbini, otashimdan qo'rqma ol, ol kuymagaysan mohi gul.